farishtalarni duosiga sabab bo'ladigan amallardan bu payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga e salovat etishlik rasululloh sollallohu alayhi vasallam kim menga salovat etsa kim menga salovat etsa e malo uni haqqiga istig'for etib duo qiladilar modomiki salovat e aytishda davom etar ekan malo ham duo qilaveradilar banda e salovat etishni xoh kamaytirsin xoh ko'paytirsin degan demak qancha darajada balo keladi de istig'for etib duo qilishni xohlaymiz o'shaning uchun ko'paytirverishimiz kerak kamroq aytsak ular ham kamroq aytadi ko'proq aytsak ular ham aytaveradi imom ahmad ibn mojir rivoyat qilgan yuqorida hadis bir yerda odam ko'pincha u bekor o'tiradi navbat kutib o'tiradi nimanidir kutib o'tiradi yo yurib ketayotgan bo'ladi mana shu bir joyda o'tiribsizmi yuribsizmi navbatda turibsizmi payg'ambarimiz muhammad sollallohu alayhi vasallamga salovat va salomlar bo'lsin deb aytavering o'n marta yuz marta ming marta farishtalar haqqingizga duo qilib turaveradi siz salovat aytishdan to'xtamasangiz ular ham duo qilishdan to'xtamaydi